Hozirda oylik ish haqimizga 6% ustama qo'shib berishdi. Lekin prezident qaroriga asosan 5 milliondan o'sha 25 milliongacha mansabimizga qarab to'lanadigan ish haqini berishmadi. Koronavirus bemorlarini davolab, prezident qarorida va'da qilingan rag'batlantirish pullarini ololmayotgan shifokorlar masalasini BBC bundan avval ham yoritgan edi. Namangan viloyat Chortoq tuman tibbiyot birlashmasi yuqumli kasalliklar bo'limi xodimlari ham BBC'ga ayni muammo bilan murojaat qildilar. Bu tibbiyot xodimlarining so'zlariga ko'ra, ular 20-iyuldan boshlab 14 kun davomida koronavirus bemorlarini to'g'ridan-to'g'ri davolashda ishtirok etganlar. Biroq ularga 26 mart kuni imzolangan 46-52 sonli prezident qarorida belgilangan rag'batlantirish pullari berilmagan. Mazkur qarorda koronavirus bemorlari bilan muloqotga kirishadigan, ular joylashtirilgan obyektlarda hamda infeksiyani aniqlash laboratoriyalarida faoliyat olib borayotgan tibbiyot xodimlariga har 14 kunlik mehnati uchun 5 million so'mdan 25 million so'mga qadar rag'batlantirish pullari berilishi ko'zda tutilgan. Biroq chortoqlik shifokorlar 14 kun davomida koronavirus bemorlarini davolash ishlarida bevosita ishtirok etganlarga qaramay, ularga bor yo'g'i oylik maoshiga qarab kunlik 6% qo'shimcha haq berilganini aytmoqdalar. Biz Namangan viloyati Chortoq tumani tibbiyot birlashmasini yuqumli kasalliklar bo'limi hamshiralarimiz. Biz 20-iyuldan beri mana shu bo'limimizda COVID-19 bilan kasallangan bemorlar bilan ishlamoqdamiz. Bizga hozirda oylik ish haqimizga 6% ustama qo'shib berishdi. Lekin prezident qaroriga asosan 5 milliondan o'sha 25 milliongacha mansabimizga qarab to'lanadigan ish haqini berishmadi. Biz o'zimizni tibbiyot birlashmamiz boshlig'idan so'raganimizda, biz sizni bo'limingiz gospital bo'lib hisoblanmaydi. Shuning uchun sizlar talab qilgan ish haqi to'lanmaydi deb aytdilar. Bizga mana shu to'g'risida oydinlik kiritib berishingizni so'rardik. BBC shifokorlar duch kelayotgan muammo yuzasidan Chortoq tuman tibbiyot birlashmasi boshlig'i Zulfiya Mamajonova bilan bog'landi. Mamajonova o'zi rahbarlik qilayotgan birlashma karantin zonasi sifatida ishlab kelgani, viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasi to'lib qolgandan so'ng bu muassasada ham koronavirus bemorlari davolana boshlanganini ma'lum qildi. Mamajonovaning so'zlariga ko'ra, u 21-iyul kuni Namangan viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasiga koronavirus bemorlariga qarayotgan xodimlarini moliyaviy rag'batlantirish masalasi bo'yicha tegishli xat bilan murojaat qilgan, ammo boshqarma bu murojaatni qanoatlantirmagan. Bizga 6% qo'shimcha to'lash bo'yicha buyruq bo'lgan xolos, narigi katta summada to'lashga buyruq bo'lmagan, qo'limizda buyrug'imiz yo'qligi uchun to'lamagan. Haqiqatan biz tuman viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasiga mana shu 21-iyuldagi xat bilan murojaat qilganmiz. Endi uni sababini bilmayman. Nima uchun ular bizga ko'rsatma bermadi? Nima uchun bu 25-15 million so'mlik mablag' to'lanmaganda men javob berolmayman. Lekin xatingizda so'ragansiz, xodimlarim uchun shu rag'batlantirish so'raganman. Sog'liqni saqlash boshqarmasi nomiga xat qilgan, o'zimning nomimdan ham mana shunaqa murojaat bilan xat qilganman. Shu xodimlarimiz taqdiri nima bo'ladi deb savol berganman. Shifokorlar va rahbariyat bilan suhbatlardan so'ng bizda viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi Chortoq tuman tibbiyot birlashmasini koronavirus bemorlari bevosita davolanadigan shifoxona toifasiga o'tkazmay, uni koronavirus infeksiyasiga shubhalangan bemorlar saqlab turiluvchi provizor muassasa o'laroq ko'rib kelgan degan xulosa paydo bo'ldi. Shifokorlarga shu sababdan ham prezident qarori orqali va'da qilingan tegishli pullar o'rniga kunlik 6% qo'shimcha haq to'langan xolos. Shifokorlar esa BBC'ga o'tgan 14 kun davomida bo'limda 57 nafar bemorga to'liq qarashganini aytdilar va ularning barida koronavirus aniqlanganini isbotlovchi hujjatlarni taqdim etdilar. Kasallangan bemorlarni registratsiya qilinadigan joy. Registratsiya jurnalingiz bormi? 20-dan boshlab COVID-19 bilan kasallangan bemorlar yotgan shu yerda. Haqiqiy davolanmoqda shu yerda. Albatta. 57 kasal kelgan 4-chislagacha, mana 20-dan 4-chislagacha 57 kasal yotqizib davolanibdi.
BBC nega o'z hayotini xavf ostiga qo'yib, yirik summada rag'batlantirish bo'yicha hukumat va'dasiga ishonib, 14 kun davomida xavfli virus bilan yonma-yon mehnat qilgan, ko'p insonlarning hayotini saqlab qolgan shifokorlar lozim darajada mukofotlanmagani, yaqqol koronavirusga chalingan bemorlar davolangan bo'lim esa shunchaki provizor muassasa maqomida qoldirilganiga oydinlik kiritish maqsadida Namangan viloyat Sog'liqni saqlash boshqarmasi va Sog'liqni saqlash vazirligi bilan bog'lanishga harakat qildi, lekin qilingan qo'ng'iroqlar javobsiz qoldi. Shundan so'ng BBC 20-iyuldan shu kunga qadar Chortoq tuman tibbiyot birlashmasiga shifokorlarni rag'batlantirish uchun pul o'tkazilgani yoki yo'qligi to'g'risida ma'lumot olish uchun Moliya vazirligiga murojaat qildi. Moliya vazirligidan Chortoq tuman tibbiyot birlashmasi faqat karantin zonasi sifatida foydalanilgan degan javob olindi. Moliya vazirligi matbuot kotibi Sog'liqni saqlash vazirligidan shifokorlarni rag'batlantirish bo'yicha talabnoma olingandan so'ng belgilangan summa to'lab berilishini tushuntirdi. BBC nega xavfli koronavirus yuqtirib olgan bemorlarning sog'ligi uchun o'z hayotini xavf ostiga qo'ygan shifokorlarning mehnati tan olinmayotgani yuzasidan mas'ullarning izohlarini qabul qilishga tayyor ekanini ma'lum qiladi.